Assalomu alaykum hammaga. Sen his qilib turganingdan xursandman. Men bir kunlik retreat o'tdim. Men yolg'iz emasman degan retreat hammani ulab olmoqchi edim-da, butun borliqqa. I ishtirokchilar zo'r bo'ldi deyishdi-da, lekin o'zim his qilmagan deyman yoki как будто бы просто так gap shunaqa bo'libdi-ki, shunda gapirayotgan deyman. Retreatda emasman deb, o'chib qolgan deyman o'zim. Mana shunaqa vaqtda переключаться, то есть holatdan holatga o'tishim kerakmi? Nima qilishim kerak mana shunaqa vaqtda? Men agar meditatsiya emas, umuman mana shu borliqqa ulanishni o'zim his qilmasam, ishtirokchilarga shunaqa kuchli darajada bera olmayman-ku. Boshida ulanganingizni his qila olmasligingiz mumkin. Kimda bo'lgan yana shunaqa? Ulanganingizni his qila olmagansiz. Prosta qo'lingizni ko'tarsangiz bo'ladi. Masalan, siz borliqqa ulandim deb o'ylayapsiz, lekin his tuyg'u yo'q. Ulanishlarni qildingiz, hammasini qildingiz, kanallaringizni ochdingiz-da, lekin baribir sezmayapsiz-da. Вот, всё правильно. Всё правильно, молодцы. Это нормально, бу табиий ҳолат. Hali tana o'rganmagan ulanishga. Tushundingizmi? Это aytdim-ku sizga, mana siz programmalarni yozdingiz, esingizdami? Ishtirokchilar programmasini o'qishi. Hozir ancha yaxshilandim programma o'qish. Da? Programmalari qanaqa, nima bilan ishlashi kerak-da, nima muammolari katta-da? Ancha yaxshilandi. Va boshida yozayotganingizda qanday yozayotdinglar? Xuddi prosta gapirib tashlayotgandek, bir daje kulgili edi-da. Ne endi yozsam shunaqa bo'lib qolaverar ekanmi degandek edi. Xuddi shunaqa. 3-chi ko'z shundoq ishlaydi, tana aql bilan aytadi, "Ne endi hozir ulandim, sen ulandingmi?" Xo'p, sen aytsang bo'ldi ekanda. Ne unaqa emas, umuman ulanganing yo'q, qo'y. Vot ne nada. Sharlatanliging yig'ishtir. Da? Vot menda ham xuddi shunaqa bo'lgan. I hamma trenerlarda shunaqa bo'lgan. 3-chi ko'z ishlatish bu ko'rganni gapirib tashlash. Ko'rganni ayta olishda, lekin aytmang hech kimga, unda folbin roliga o'tasiz-da. Вот, а bizga kerak emas. U odam yashab o'tishi shart buni. Da? Ko'p masterlarni ashibkasi, masanda buni ko'rim, buni ko'rim, buni ko'rmadi, butun kelajakni gapirib berish. U yashab o'tishi shart o kelajakida, bu xossal mavzudan cheklandim. Prosta aytib o'tayman. Endi qarang, xuddi shu tarzda kanalni his qilish, xuddi shu tarzda channeling o'rganish, xuddi shu tarzda borliqqa ulandingizmi, o'zingizga ulandingizmi, o'zligingizga ulandingizmi, ruhingizga ulandingizmi, bu bitta sistemada ishlaydi. Albatta seza olmaysiz. Albatta his qila olmaysiz, lekin borgan sari his qilaverasiz. Ishlagan sari his qilaverasiz. Siz har konsultatsiyangizda ulanib ko'ring. Da, mikrofoningizni o'chirib turinglar-da, pokay, keyin kerak bo'lganda yoqamiz. Har konsultatsiyangizda ulanavering, har bir ishda ulanavering. Borgan sari hozir evolyutsiyada o'qiyotganlar kimlar qo'lingizni ko'taringlar? Qo'linglarni. Так, bitta odam, yana evolyutsiyadagilar. 2-ta, 3-ta 4-ta i navri bilan 5-ta. 5-ta odam sizlarga qolganlarga ham juda katta maslahat beraman. Evolyutsiyada yaratuvchi energiyasida his qilish kuchayib ketadi. Mana o'qiganlar aytsanglar bo'ladi. Da, bormi shunaqa his tuyg'u? Yaratuvchi energiyasida sezishni boshlaysiz. Есть такое. Есть, видите-да? То есть hech qachon sezmagan energiyalaringizni sezasiz. Shuning uchun boshida qo'yib beravering, ulandim deb bilavering. U aql kutib turadi. Sizsa bo'lmadi-yu. Bo'lmayapti-yu. Chirasmi, vot aqlga konkretni isbot kerak-da. Ulanding deb bittasi ulab berish kerak-da. Itangiz mamna qilib tursa, ha, ulanibman deydi, tushundingizmi? Tonkiy vibratsiyalar bor-da, ya'ni tonkiy nima edi, navram? Tonkiy. Yo'qami? Ingichka desa bo'ladi. Ko'rimsiz. U vibratsiyalarni siz his qilasiz, qachonki o'zingizning vibratsiyangiz plotnidan tonkiyga ko'tarilsa-da, ingichka vibratsiyalarga ko'tarilganda. Ko'tarilmayapti degani, siz sezmayapsiz degani, ko'tarilmadi degani emas, yoki ulanmadinglar degani emas. Siz sezmaganingiz, u bo'lmadi degani emas.
Sessiz, sezmasiz bajara olasız. Sababı bu maktabda o'rgatilmaganda, bog'chada o'rgatilmaganda, tushunasizmi? Shuning uchun biz qiynalamiz shu vaziyatda. Biz faqat o'rgangan narsamiz yaxshi bilamiz. Bu uje anaqaroq narsalar. Hamma shunaqa bo'lsa, masalan, kofe davolacha degan interesni bir qiziqdi, mana kofeni ichasizda, sizdan qolgan qoldig'ida nima forma ko'rsa, shu o'sha sizning hozirgi kelajagingiz. Nu ishlaydi-ku. Chindizmi xuddi shunaqa narsa uni shart emas. U o'sha ayol ham o'sha kofedan folochayotgan ham qaridida shu ko'rganini aytaveradi. Unga vobshe farqi yo'q. Ajralishasiz undan keyin ajralishmaysizmi? U ko'rganini aytib beraveradi. Uni qiziqtirmaydi. Xuddi shunaqa sizda ham bo'lish kerak. Ulandim dedingizmi? Ulandingiz. Vso. Hozircha his qilmaysiz. Uzog'i bilan 1 yil his qilmaysiz. Uzog'i bilan No evolyutsiya bida sizga 1 yil kerak emas. No evolyutsiyasiz 1 yil. Men evolyutsiyasiz bo'lganman. To есть men to'rg'ulchamli praktikalar olamida bo'lganmanda, shuning uchun menga uzoq vaqt ketgan, 1 yil ketgan. Nechog' strashno? Men ham boshda sezmasdim. Yana savol. Javob berdimmi?